Assalomu alaykum, assalomu alaykum bratlar. Mana shu Qatariston yo'liga avariya bo'libdi. Assalomu alaykum aziz obunachilar. Mana bugun 11 avgust 2024-yil. Ma'lumot berilishicha kecha Kazan yo'lida O'zbekiston davlat raqamidagi Cobalt, ya'ni 60 region Andijon regionidagi Cobalt avtomashinasi avtohalokatga uchragan. Vafot etganlar va og'ir ahvolda yotganlar bor. Videoda o'zlaring ko'rishlaring mumkin. To'liq videoni kommentariyaga silkasini qo'yaman. Telegram kanali o'tib ko'rsang bo'ladi, chunki YouTube qonun qoidalariga zid. To'liq video ancha strashni bo'lgan, shuning uchun qo'yib o'ta olmayman. Qarindoshlarini tanigan bilganlar bo'lsa yoki qarindoshlar hozir bizni ko'rib turgan bo'lsa, qanaqadir moddiy tarafdan yordam kerak bo'lsa, bizni kanalimizga nomerimiz bor. O'chsa, bunday avtohalokatlarda musofirlar bilan birgalikda juda ko'p yordam qilgan. Inshaalloh, agar sizlarga ham yordam kerak bo'lsa, birgalikda albatta yordam beramiz. Videoga like bosib kengroq tarqatinglar. Immo istoriya, WhatsApp istoriyalarga, gruppalarga tarqatinglar. Bilasizlar, Rossiyaning ko'p joylarida musofirlar agar tog' soyibi egasi topilmaguncha uncha yaxshi qarashmaydi balnisalarda. Qarindoshlar xabar topmagan bo'lsa, xabar topadi. Xudo xolasa birgalikda bir bo'lsa yordam qilgan bo'lamiz inshaalloh. Barchalaring sog'omon bilasizlar, musofir yurtda o'zlaringni ehtiyot qilinglar. Ko'pchilik kuzatib borayotgan bo'lsa, men ham sizlar qatori musofirman. Sog' bo'linglar, o'zlaringni ehtiyot qilinglar. Uzoqdagilar, musofirlar haqqiga duoda bo'linglar. Hammalaring sog'omon bo'lasizlar, har doim sizlar bilan omon jon bo'lib, omon bo'linglar. Salomat bo'lasizlar.